Hurmatli obunachilar, hammaga assalomu alaykum. Toshkent viloyati Qibray tumani Maysidamiz, xolasi Arzon Jukani fermasida mana haqiqiy sveji yangi partiya sigirlarimiz kelgan. Xolasi birinchi tug'manlarmi? Assalomu alaykum. Sog'ingiz yaxshimi aka? Charchab qolmasmi? Absotar akamiz. Yaxshisizmi? Hurmatli obunachilar, bugungi sanamiz 29-mart haftaning juma kuni. Hammaga juma muborak bo'lsin, o'quv jamoalari qabul bo'lsin. Xolasi sigir olishlar kelaversinlar, absotar aka. Kelaveringlar. Mashdan tepasida qo'lni berib baraka qilaveringlar. Xudo xolasa. Mashdan boshladik akalar, sementallarimiz ham bor. Bir boshdan hammasini ko'rsatib o'tamiz. Xudo xolasa katta sahnada absotar aka. Eldorjon qayerda o'zi? Ha, molga ketdi. Molga ketgan. Ertaga xudo xolasa. Ertaga yana bitta portlatadigan mollardan kelar ekan, xudo xolasa. 18 soat kelar. Yana? Mana akalar. Mana sigirlarimiz birinchi qorinlar mana. Yekkurakchilar mana akalar. Haqiqatan yerga otgan chiroyli sigirlar. Rahnavolarni ham bilasiz? Polni. Men bilmasam kim biladi? O'shada. O'zi polni katta anaqada siz. Mana yelini solgan mana jonivorlar. Shohli variantlardan rossiyskiy kim. Mana sigir. Kech pullar aka mana shularimiz. Kelishtirib qo'ying. Ikkalasi. Bu ikkitasi 36'dan kami var anam. 31 kami var. Ana nerede? 30 kıveremem o. Neymesi mesela bana gelişti 30 milyon sonra gel. Çatışken gel. Manablarımız 36'dan. Bu da 36'dan mı? Bu da 36 milyondan. Bu da kolası. Var ne yerin? Birinci korun yerin. O kadar yerin. Yok mu zor yaptı benim canım? Bana gelin. Çilerini kursatırız. Kikri. Siz ona çimine. Yaxshi, 36 million kam var, savdo qilaverasizlar. 35 dan deb o'ylang aka. Ha, kelaversizlar. Savdo qilinadi. Savdo qilinadi. Savdo qilib. Bu yerda molni ko'pki akani qarang. Bu yerda hozir 70 tacha mol bor ekan. Bir 5 ta 6 ta bo'lganda, 5 ta 6 ta bo'lganda ana 14 ta sotildi. Bu birinchi. Kecha 14 ta sotibdingiz-a? Kecha 14 sotilibdi. Mana akalar. Mol soni ko'p deb aytdi. 70 ta 60 ta mol bor kamida. Ikkinchi qoringa. Tug'dimi aka? Tug'ibdi mana akalar molimiz. Jonivorlar haqiqiy sut yo'nalishida. Sutni yomg'ir qo'yaveradi. 35 tagacha beraveradi. Mana shular. Zagonimiz. Bittakda buqalarimiz yotibdi. Shvetimiz bor. Shvet mana. 30 ta sutga. Ana shular narxini sekin aytib o'tkazaylik aka. 32 million 30 ta sutki ekan mana shohli variantda kami bor savdo qilinadi. Bunimiz 6 oylik bo'lmiz. Shvetlar bo'g'ozlarimiz 15 ta suti bor. 15 ta sut beryapti hozir. Sement mana. Sement birinchi turman. Qama? Ha, turman. Yaqinda ochaman qo'yaman. Bu 32 million kami bor. Shvetchi, shvet, shvet. Qaysi? Shvet. Buni 6 oylik bo'g'oz. 15 ta suti bor hozir. Dispol qilib yarasak mana. Kelishtirib aytaman. 31 million. Bu yoqlarimiz ham sog'in. Endi bu yoqda ko'rsatdik. Sementalli yiriklar chetida akalar. Xudo xolasa shvetni bu yerda kattalari ham bor. Mana shu yerdan ketaveramiz mana. 35 ta suti bor. Mana akalar mana shu taraf top polni ko'rsatamiz. Yo'l oxirigacha ko'raverasizlar. 35 litrli gibridlar mana. 35 ta sut bor. Hozirgi momentda 35 ta sut berib turgan ekan sigirimiz. Boshqa ham beradi 35 ta. 30 taga beraverasiz-da? 35 ta. 35 litrga beriladi. Sovib olingan holatda 41 tagacha. Jumadan keyin olinadigan videoni ko'rsatyapti. Xudo xolasa mashinalarimiz nech bundan qilib berasiz? 45 tagacha. 41 tagacha sotish. Ha, shundan-a? 35 taga beriladi. Nech pul qilib berasiz mana sizga? Masalan Ya ya mana shu gibridingiz. Gibridda 38 kam. 38. Buni 36 kam. Aha. 35. Sutchi. Sutda 25 dan 30 tagacha. Nega? Mana gibrid. Birinchi qorin ma'muriyatimiz tuqqanidan. Beshta bilyapti mana shu. Beshta bilyapti. Sutda shuna endi ko'taryapti. Bu yaqinda tuqqan aytmoqchi aka. Lekin sutni yomg'ir bo'ladi mana shu. Yerini ham savargan ekan. Ana yangi tuqqanlari ham bor ekan. Tug'dimi yo bo'g'ozmi aka bu? Ikkinchi tug'ma tug'ilgan bu. Qani? 30 ta berar ekan-da. 40 tagacha beradi. 40 tagacha beraveradi. Nech pul endi bularimiz?
Sement alga. Mavchi. Erkak bo'lasiz. Ash, dumini bitta torting, ash, qimillatmay turib. Bu 2 kun bo'ldi, qani. Mana shu yelini ham lekin soqqi jaroq. 2 kunlik bolasi buni. Nechta sutga aka, xudo xolasa? 40 ta sutga. 40 ta sutga necha pul qilib berasiz? Qurish so'raymiz. 40 million so'm. Kamroq. Bo'ylari 1.65 ko'radi, xudo xolasa. Mana bolasi bu qachami? Qacha. Bular bolasi bu qacha? Mana 40 million 40 ta sutga, yangi tug'ma. Molni qarang, kumush qaytari, yo'q turibdi, mana. Yana bitta sement ol. Mayli, o, turmush kimayapti? Qalta edi. Katta qo'yasan. Turaymi, turmaymi degan joy. Ha, katta sigir ekan. O'rta yotib keladi. Katta sigir ekan-da. Bo'g'ozmi bu? Tuqqan. Sog'mi? Sog'. Nechta beryapti ekan bu? 35 taga beraman. 35 ta. Beradi 35. 35 ta. Necha pul qilib berasiz ekan, aha. 42 bolasi? Bolasi urg'ochi. 42 million, ha? Bular yotaversin mayli aka. Qo'ying, bu mollar bersak qilib qo'yapmiz, beraverin. Ha, soat dam olyapsizda, bular ham tikka turganini ko'rsatavering. O'zlariga shivetlar. Bu sig'i sog'illarmi aka bular? Ha. Nechtadan beryapti? 35 litr. 35 litr. Nech pul aka, mana sog'illaringiz? 37.5 million so'm. Ha, 35 million kam. Narisi. O kattamiz shu aka, o katta. Nima? 40 bo'lsa. 40 million. 40 ta sutga berdi, bo'lmaz. Katta sigaretlar. Ro'zimi? Mana, turchiksan. Dam olayotganda turgisi kelmayapti. Bular mazza qilib dam olay deydi-da. Yo'qdan turgisi kelmaydi ertalabda odamlar. O'shanda ular ham turgisi kelmayapti. Kurortda yotishdi. Kurortda yotibdi mazaqida. Nemis tahqiqot. Injig'ida barakani. Sutni ham beradi, xudo xolasa. Bunimiz 40 kamon. Buni. Polvonlarimiz yotishini qarang, yotaversin mayli aka. Bu yerda yirik sigirlar qarang. 3-chi sigir bor. Polvonlar qarang mana. Nech pul aka mashinalar? 35 million kamon. 35 million bo'lsa. Senetal tuqqana? Ya, sen intal bolasın. Bolasın, kettasın. Bolasın özü, tuğuluşumdan daha olası 6 milyon son tüne bulur. Neç pul var ki? Ona... Kereştir. 39 kamerada. 39 milyon. Yeter ki. Ha, nasıl? Siz ki? Kettasın değil. 33 milyon kamerada. Kettasın değil ama. Ana şiretlerimiz. Öyy, gel. Çölüğünü bir cahaya da oraya gel. 40 milyondan bir joyda. Bitta shohlisi bor. Hammasi birinchi tug'adi. Aha. Ikkinchisi, uchinchisi. Voy. Shvetni qarang, shikolading. Nima bo'lyapti? Nima darding? Voy, Alloh qudrati bilan bularni rangligini qarang-a. Burni qora, bu yog'i nima? O'ta go'zal qilib yaratib qo'yganda Xudoy taolo. Alloh taolaning qudrati cheksiz. Mana 72 raqamni mollarimizdan bor, bo'ylari ham bor. Ha, katta sutli? 58 ta bergan. Qancha? 58 litr. Yo'q. Shuncha raqam qo'yilgan. Shuni tug'diringlar, bir ko'raylik, lekin sutlar sog'it. Mana, ekanlar. Sutni ko'rsatamiz. Xudo xolasa. Polvon sementlar. Mana, dangasar. Turinglar. Mana, sizga. Qayqib qolmonlari, damlar, shu yerini to'ldiradi. 15 kunlik to'g'ri. Bu yerim mollar ekan, lekin ha. Sementallarimiz bu yog'i ketdi, xudo xolasa. Sementallarga optim olganiga qolmaymiz. Kamayib qoldi. Ha? 15 ta. 15 ta sementall. Kecha yana keldi-ku. Aha. Bir joyda olganiga 38 kam. 38 milyondan savdo qilinadi-da. 8 oydan oshiq emas. Ha? 10 kun, 2 hafta. Nabiyasi to'g'ri. Ketma-ket to'g'ri. Ketma-ketiga. Xudo xolasa, quyuq suyuq 30 tadan sutga beraverasiz? 35 tadan. 30 tadan gani, ko'p bu tasavvur. 30da 45 ta beradigani bor. Mana qarang. 40 ta beradigani bor. Haqiqiy mollar ekan o'zi ham qarang. Mana mashinalarni o'zi 35 ta beradi. Mana kichkinasi ham. Mana. Mana qarang. Kichkina ham o'sha meni yaptı, nasıl gibi?
Bir-biradan zo'r xudo. Videoda kichkina ko'rinadi. Kelib ko'rishsiz. Mana shu sigilamiz hozir kamida bordi, 750 kilaga. Bordi. Eng kichkinasi. Bordi. Shohli variantlari ham bor. Tonnaliklar. Mana tonnaliklar yotibdi. Hozir videoda sizlarga ozgina kichkina ko'rinib qoladi, lekin yonida ko'rim bir maza qilinglar. Mana shu yotganlar bitta maydon olib ber rasmga. Bordi. Voy, mashalloh. Avsol paraga bex kerak mana. Maydon bitta ko'rsatik ularni. Katta sigirlar yotsin ana. Yoringchi bir yerga berar ekran. Bir. Voy. Mana sigirlar ekana. Katta fermada katta sigirlar. Endi yetishligisi mumkin. Nega 40 million, 43 million, 35 million deb. Masalan, molli ham moli bor-da. Molga qarab savdo qiladi. Masalan, mana 20 ta sut berayotgan sigir 25 million, 27 million bo'ladi. Masalan. Bular masalan 35 tada 45 tagi. Hozir bitta shuni buzog'i 6 million bo'lsa. Ha, buzog'ini qo'yib, sutni to'g'ri. Sutni qanaqa? Suti ham ko'pdi bular. 35 tadan 45 tagacha. Bitta sigir sutini beradi. Sen shu bitta. Mana mana shuda masalan bitta sigir sutini beradi. Gap yo'q. 45 tagacha. Ana 10 litr sut beradigan sigirni 4 tasini beradi. Ha, endi mana gapirmay boraymi? O'sha ayting. Ana nimasi bo'ladi? Toza narsa toza pul bo'ladi. O'tiringlar, yotsin. Nayi tarafda ham turibsiz. Lekin maza qilyapti bu, qarangiz. Ulardan sovuq ham o'tmasa kerak hozir. Bu ham sovuq. Qishda sovuqdagi farq. Sharayti. Maza qilyapti. Yotasiz mana shu. Ha, ular yengil, yengil. Ha, bo'lgan. Ha. Ular bu. Ertaga kelyaptimi? Ha, qo'shib, ertaga bitta juda bir ajoyib video qilamiz, xudo xolasa. Xudo xolasa. Birinchi turmani. Polvonlari ketdi, lekin haqiqiy mana shu mollar, lekin ko'zga shunaqa tashlanadi. Tomosha. Lopillayapti mana, qarang. Mana bu. Xudo xolasa, mana shu mollar. Sutli mollarda bular. Buqamizni ham sotilaveradi. Bağımızdan sattık. Herkes kişi yedir bana. O bir tanesi var. Bağımı yapmam. Bu kan güde zot da var. Sehriydi. Kurt kunacılarında her şey sehriydi. Zala yok ha sattı o da. Ya hem azın anası. Anası var. Anası. Gel gel. Soda izi veriyor sanki. Aşk ikili orası da. Yani ertteki sıkıntı kere. Ertte çıkaramız mı? Çıkaramız. Ertte yani şöyle bir video koyalım. Formatlı ekim böyle. Kolar ya. Oraya. Taşkarda bu kolar var ha? Bu kanı türlü tümenden var ki ha? Simental, Eston. Eston var mı? Var var. Eston'dan var. Ama ikram Eston. Avliki olarken Kıbrıs şivetle bu kalarımız. Simental bu kalarımız. Özümüzün nesli paralı bu kalardan. Hammasidan bor ekan, mana parla, bardan to'kilgan, bardan ichi mashdi. Tarqay yurgan bo'lar. Bularni narxi necha pul narxi? Narxi bir joyda olganga 18 dan kami bor. Mana shu mollar hammasi? Bitta olganga 16 dan ham bor, 17 dan ham bor. 20 gacha. Ha, 20 gacha. Mana shu qoradagisi, ha? Mana shu qoradagi. Mana shu katta qorada kela mana ko'ryapsizmi? Oy kecha, undan arada ham olsa sak matravon bo'lishi mumkin. Ya, ya, bir xil. Polni shunaqami? Ya, 10 ajinlar misol uchun. Aha. Ana partiyada ikkita 10 ajin misol. Aka, mana simetdan zo'r ekan, tozasiz ekan. Nech pul mana shularingiz? Cho. Cho. Nengasa? Cho. Cho. Turmaydi. Turmayman deydi. Turmaydi, turmaydi deyapti. Asadan ana qisa turaman deyapti. Ana sen. Neçə pul ekan məsələn? 20 qədər. 20 million ha? 20 million ekan məsələn. Bunun içində 16 millionluğu ham var, 18 millionluğu ham var, 17 millionluğu ham var, hər xil var. Hadi gol da yaxşı. Ha, hadi. Özünü bax. Bunun acılığından ikitesi kaldı. Bunun acılığından ikitesi kaldı. Nergis kaçtı. Kaçtı mı hocam? Yaxşı. Nergis kaçtı.
Şivetimiz neç bo'ladi buzog'imiz? Şivetda 11 kam bor. 11 millionga. Sigir qovaluvchilarga. Mana sigirlar qimmat bo'lyapti, mana şivet ekan. Xudo xolasa aloqaga chiqib o'rasiz. Aka savdoingiz beraversin. Ertaga xudo xolasa ko'rsatamizmi? Xudo xolasa sigirlar kelsa. Ertaga to'g'ri. Nima qilib abzoyni qidiramiz. Savdolaringiz beraversin. Bugun mana yomg'irlar yog'yapti. Yomg'ir yog'ganiga ichkariga o'kirib tashadi mollar. Ko'pini? Sigirlarni o'kirmasa bo'lmaydi. To'ppa to'g'ri. Kelaverasizlar, hurmatli akalar. Ertaga bitta chiroyli video qilib beramiz, xudo xolasa kutib qolinglar. Hammaga omad tilab qolamiz. Kelaverasizlar, charchamanglar. Absotlar aka, omadingiz bersin, charchamanglar. Kelaveringlar, mashta suvlarni qilaveramiz, aka. Kelishtirib beriladi-da? Kelishtirib beriladi. Xudo xolasa. Kelaverasizlar. Hammaga omad.